Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun xudo xolisa sizlarga aynan o'zimning MK zona strategiyasini qanaqa qilib ishlashini, qanaqa qilib MK zona strategiyasi bilan to'g'ri savdo qilish mumkinligi haqida tushuncha berib o'taman. Kanalimizda zonalar har kuni tashab beriladi va o'sha zonalardan qanaqa savdo qilish kerak. Ko'pchilik buy zona, sell zonani o'zida qaytaradi deb o'ylaydi, lekin bir xil payt buy zonalardan pastga buzib ketadi, sell zonalardan tepaga buzib ketadi. O'shanda men sizlarga to'g'ri savdo qilish bo'yicha dars berib o'tmoqchiman. Agar mana shu darsni yaxshilab o'rganib oladigan bo'lsanglar, kanaldagi hamma zonalardan maksimalni xuddi o'zimizga o'xshab foyda olishingiz mumkin. Bu Reels albatta sizlarga foydali bo'ladi. Shuning uchun menga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Aytgancha, sizlar baribir har kuni savdo qilasizlar. Savdo qilishingizdan oldin men sizlarga bir ajoyib maslahat berib o'tmoqchiman. XM brokeri tomonidan agar siz hali XM brokeri ochmagan bo'lsangiz, $100 solsangiz yana $100 marjaga bonus olishingiz mumkin. Agar $200 solsangiz, $200 yana qo'shimcha pul olishingiz mumkin. $100 ga hisobingizni to'ldirsangiz, jami hisobingiz $200 bo'ladi. $200 ga hisobingizni to'ldirsangiz, jami hisobingiz $400 bo'ladi. Bilasizlar, misol tariqasida bir xil paytda o'zimiz bilmagan holatda full marja ochib olamiz, ya'ni katta lotda savdo qilsak, $100 narx $100 minusga yetganda pulimizni hammasi yo'q bo'ladi. O'sha $100 ga hisobimizni to'ldirsak, lekin minusimiz $100 bo'lsa, bu yoqda zapas $100 minus bo'lib ketmasligini oldini oladi. Va undan tashqari cashback rejimi. Siz har bir lot uchun va har bir savdoyingiz uchun cashback qaytarib olishingiz mumkin. Siz savdoyingizni plyus deyapsizmi, minus deyapsizmi, sizga har bir savdodan XM brokeri pul to'laydi. Uni qanaqa qilib olsa bo'ladi? Opisaniyada va kommentariyada bonus olish va cashback qaytarib olish uchun link deb yozib qoldirganman. O'sha linkdan ro'yxatdan o'tib hisobingizni to'ldirsangiz bo'ladi. Agar sizda oldin XM ochib qo'ygan bo'lsangiz, sizga yana bitta tavsiya, uydagilarning nomiga yoki tanishingizning nomiga yangi pasport, yangi telefon nomer orqali ro'yxatdan o'tib bonus olishingiz va cashback rejimlarini aktivlashtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Bunaqa vaziyatda bunaqa lifehack ham aytavermaydi. Unda boshlaymiz. Kanalda e'tibor bergan bo'lsanglar, zonalar mana shunaqa ko'rinishda joylab boriladi. Mana shunaqa tarzda zonalar joylab boriladi. Men hozir birinchi zonalarni shakllantirib olay. Keyin sizlarga tushuntirib beraman buni qanaqa qilib ishlash kerakligini. Bu yoq sell zona, bizda mana bu buy zona. Ahamiyatli bo'linglar. Mana bizda 4368, 4377 sell zona. Buni ham kelinglar yozib qo'yamiz. Xo'p. Katta harflar bilan chiroyli qilib yozib beramiz. Sell zona H4. Nima uchun sell zona H4, sell zona H1? Mana shu narsalarni yozganimizgacha tushuntirib beramiz sizlarga. Men sizlarga to'liq buni tushuntirib aytib o'taman. Xo'p, endi buy zonani navbati. Bu narsani bilib olsangiz, hech qachon minus qilmaysiz. Men tavsiyalarimga amal qilgan holatda mana shu strategiyamni savdo qilish jarayonini o'rganib olsangiz, bu zona topish bo'yicha bizda o'zi обязательно kurs mavjud. Ya'ni bu zonalarni aynan qatdan qatgacha yurishi, qatdan qaytadi, MK zona strategiyasini onlayn offlayn o'rgatamiz. U bo'yicha ham opisaniyada telefon nomeri bilan menejerni lichkasini qoldirib qo'yaman. Har hafta biz обязательно o'rgatamiz zonani. Ma'lumot olsanglar bo'ladi. Xo'p, kelinglar. Kanalda mana shunaqa zonalar tashlanadi. 4300, mana 4301 dan 4310 gacha bu buy zona. Bu nima degani? Agar narx mana shu joyga kelsa, ya'ni mana shu zonani ichiga kirsa, ya'ni mana shu ko'ryapsizlar, mana pasti 4301, tepasi 4310. Mana shu zonani ichiga kelsa narx, sizlar qanaqa savdoga kirasizlar? Mana bu yashil chizig'i tepasida bitta savdo ochasizlar va mana shu yashil chizig'i o'rtasida bitta savdo ochasizlar va mana shu yashil chizig'i eng tagiga bitta savdo ochasizlar yokida limit qo'yib chiqasizlar. Tushunarli bo'ldi? Shunda 3 ta savdo bo'ladi. Yokida eng tepasiga bitta
lotlarni hisoblagan holatda bitta savdo ochib qo'yasizlar. Mana bu eng pastiga bitta savdo ochib qo'yasizlar. Shunda bizada ikkita yoki 3 ta limit yoki savdo bo'ladi. Narx shu joyga yetib kelganda savdo ochilinadi. Va ahamiyat beringlar. Buy zona H4 deb yozsak, sizlar M15 time frame'iga o'tib olasizlar va kuzatishni boshlaysizlar. M15 time frame'iga o'tib kuzatishni boshlaysizlar. Mana narx keldi. Qayerdan bo'lsa ham yurib, mana shuni ichiga keldi. Mana biz o'rtasigacha savdo yetib keldi. Bizning bitta mamutda limitimiz bor, bitta o'rtada, bitta pastda limitimiz bor. Nimaga unaqa tepasiga, o'rtasiga, pastiga limit qo'yishimiz kerak? Har xil holatlar bo'lishi mumkin. Ya'ni narx shundoq kelib, mana shu zonaga tegib, keyin ketib qolishi mumkin. Yoki mana shu zonaga o'rtasiga kelib turib, yana ketib qolishi mumkin. Bir xil paytda shunda pastgacha tushib, keyin ko'tarilib ketishi mumkin. Biz mana shu joyga 3 ta limitga qo'yamiz. Narx bu yerdan kelib ko'tarilib ketadi. Siz buni eng kamida 100 punktda yopishingiz kerak yoki zonadan zonagacha kutishingiz kerak. Bu degani pastda buy zona aniq, tepada sell zona aniq. Siz buy zonada savdoga kirdingizmi 100 punkt, ya'ni 4310 bo'lsa 4320 da savdoni yopishingiz mumkin. MKS zona har doim 100 punktga garant beradi. 100 punktga 4310 dan 4320 gacha savdoyingizni ushab 4320 da yopib yuborishingiz yoki 3 ta savdo ochgan bo'lsangiz, mana bu yerdagi savdoyingizni, mana bu yerda eng tepasida ochgan savdoyingizni, o'rtasida ochgan savdoyingizni yopib, pastdagini qoldirib, keyingisini sell zonani mana bu birinchi chizig'ida yopib yuborishingiz mumkin. Yoki hamma savdolaringizni yopib yuborasiz, yoki ushab o'tirasiz. Bu savdo qilishni biladigan har bir treyderga muvaffaqiyatli samara beradigan strategiya. MKS zona strategiyasi. Shaxsan o'zimniki bunda ishlash qonun qoidasi. Endi xo'p, buy zonada ham xuddi shunaqa. Buy zonaga uspet qilmay qoldingiz. Narx mana shu o'rtalarda yuribdi, lekin yana qaytib mana shu zonaning ichiga kelsa, siz yana buyga savdo ochishingiz mumkin. Agar bu buy zona ko'rsatib turgan bo'lsa. Va undan tashqari yana ketdi. Yana kelsa, yana buy olishingiz mumkin yoki kutishingiz mumkin va narx обязательно sell zonaga borganda hammasini yopib yuborishingiz mumkin yoki mana shu 3 ta joydan ochgan joyingizdan 100 punkt yurib bergandan keyin bezubitka yoki 100% savdolaringizni yopib, yana qaytib zonaga, buy zonaga kelishini yoki sell zonaga kelishini kutishingiz mumkin. Sell zonada ham xuddi shunaqa qilamiz. Bitta mana bu joyda, o'rtasida, eng tepasida. Endi bir xil payt savol berishingiz mumkin. Samandar, sell zonangizdan sell yurmadi-ku, buyga ketib qoldi-ku deyishingiz mumkin. Bunga ham ajoyib yechim bor. Har doim bizning strategiya muvaffaqiyatli ish bergan. Tasavvur qiling, narx keldi. Mana shuni sham deylik. Mana shuni mana sham deb olamiz. Narx tegdi. Xo'p, undan keyingi sham M15 time frame'dagi sham, M15. MetaTrader'da o'zingizlarga mana shunaqa zona chizib olasizlar. Kanalda qanaqa zona bersam, necha narx turgan bo'lsa, xuddi o'shanaqa qilib chizib olasizlar yoki qarab turasizlar. Qachonki sell zonani mana bu tepadagi chizig'ini, ya'ni 3577 turibdi, 4377 turibdi. M15 time frame'da mana shunaqa qilib buzib qo'ysa, tanasi bilan mana shunaqa tanasi bilan buzib yopilinib, keyingi sham ochilishi bilan biz o'sha buyga ishlaymiz. Buyga ham qanaqa ishlanadi? Narx keladi, tanasi bilan buzadi, buzib yopilinadi va savdo ichkariga bitta kiradi yoki mana bu zonaga bitta tegadi, keyin narx ketadi. Keyingi zonagacha yoki 100 punktgacha. Buy zonada ham xuddi shunaqa. Sell zonadan keldi va narx tegdi, yana 100 punkt yuradimi yoki zonadan yana bitta qaytib keladimi? Keyin tanasi bilan buy zonada mana bu past, buy zonada mana bu pastini buzib qo'ysa, biz sell ishlaymiz. Sell zonada tepasini buzib qo'ysa, biz buy ishlaymiz. Shuni unutmanglar. Agar buy zona H4 turgan bo'lsa, M15 time frame'da tana bilan mana bunaqa buzib qo'yishini kutamiz. Agar buy zonada bo'lsa, mana bunaqa buzib qo'yadi. Liboy sham, yashil sham buzib qo'yadimi? Qizil shammi mana shunaqa tanasi bilan buzib yopilinib qoldimi? Keyingi navbatdagi sham ochilishi bilan biz sell ishlaymiz mana bu zonaga. Ko'pincha holatlarda Amerika sessiyasigacha narx M15 time frame buy zonani buzib qo'ydimi?
Amerika sessiyasigacha yana zonani ichiga kirib, tasdiq olib, keyin oqib ketadi. Amerika sessiyasida buzib qo'ydimi, reski oqib ketishi mumkin. Ya'ni bitta buzadi-da, shu bilan bittada oqib ketadi. Amerika sessiyasida iloji boricha ishlamasligingizni tavsiya qilaman, chunki likvid baland shuni hisobiga. Kelinglar, endi buni real grafikda men misol chizib ko'rsatib beraman. Xo'p. Mana M15 time frame. Misol mana bunaqa holat bo'lishi mumkin. Mana bunaqa holat va mana bunaqa holat bo'lishi mumkin. Mana bizda mana shunaqa zona bor. Mana shunaqa zona bor. Endi bu zonalarni men sizlarga chiroyli shaklga keltirib beraman. Mana bu sell zona, bu buy zona. Endi yozib olamiz. Mana sell zona H4. Mana endi bu buy zona. Ahamiyatli bo'linglar. Bu sell zona, bu buy zona. Va endi mana bu yerdan mana ko'ryapsizlar. Tak. Mana bu yerdan narx mana shu joydan narx pastga oqqan, mana pastga kelgan, yana yurgan va sell zonaga kelgan. Mana ko'ryapsizlar, M15 time frame dagi sham. Mana buzib, mana birinchi sham mana buzib yopilindi, keyingisiga o'tdi. Keyingi sham mana Mamatda ochilingan, mana o'zi Mamatda ochilingan, keyin bitta tasdiq bergan. Biz o'sha paytda Mamatda o'rtada tepada. Agar savdo ochganimizda nima bo'lardi? Xo'p. Mana tepadagi zonani ham olgan, o'rtadagi narximizni ham olgan, pastdagi narximizni ham olgan. Mana shunaqa paytda mana savdolarimiz hammasini olgan, keyin oqib ketsa bo'ladi mana. Buy zonami keyin oqib ketadi mana. Zonani ichida yursa yuraveradi. Keyin oqib ketishi mumkin. Bu strategiyani ishlash prinsipi mana shunaqa. Xuddi shunaqa ishlaydi bu strategiya. Buy zonada boshqacha. Tepasini M15 time frame'da buzib mana M15 time frame'da buzib yopilingan, keyingi sham ichkariga bitta kirgan yoki mana chizig'idan qaytadi yoki ichkariga bitta kirib turib, keyin sel oqadi. Riski bo'lib ketmaydi bu narsa. Baribir kutasiz, sabr kerak. Endi lot hajmlarini to'g'ri bilishingiz kerak. Misol $100 hisobingizda bo'ladigan bo'lsa, siz 0.2, 0.3 yoki 0.4 yoki 0.5 full risk tashamaysiz. Unaqa bo'lmaydi. Chunki bu yoqda mana zonani ko'rayotgan bo'lsangiz, Mamatda mana yopilindimi, mashitdan siz selni bosib tashlaydigan bo'lsangiz, bitta ichkariga kirsa, tanasi bilan buzish kerak. Mana bunaqa soyasi bilan emas. Tanasi bilan buzib yopilinish kerak. Tana degani mana bunaqa to'rtburchak, mana bunaqa soya emas. Tanasi bilan buzib yopilinadi. Full risk qilinmaydi. Qanaqa risk qilinadi? Misol aytib o'tilgandek, mana $100 cho'tingizda pul bor. Sizga qiladigan ishingiz qanaqa? Xo'p. $100 pulingiz bormi? Sizni ochadigan lotingiz 0.02 bo'lsin bitta bitimga. 0.02 bo'lsin bitta bitimga yoki 0.01 bo'lsin. Bu degani misol siz mana zonadasiz, Mamatda 001 ochasiz, Mamatda 001 ochasiz, 001 ochasiz. Shunda jami lotingiz 003 bo'ladi. Undan keyin mana ishlasangiz bo'ladi. Full risk qilish kerak emas, zona juda ham ko'p. Endi agar zona H1 yozilingan bo'lsa nima qilish kerak? M5 time frame ga o'tasiz. M5 time frame da aynan mana shu zonani kuzatasiz. Mana shu zonada M5 yozilingan bo'lsa, agar M5 time frame da tanasi bilan buzib qo'ysa sell zonani, o'sha buy ishlanadi. Qaysi zonada H1 yozilingan bo'lsa M5 time frame da, qaysi zonada H4 time frame yozilgan bo'lsa M15 time frame da ishlanadi. Men sizlarga kelinglar tushuntirishga yozib beraman. Agar zona H4 time frame da bo'lsa, biza M15 time frame da kuzatamiz o'sha zonani.
agar zona H1 time frame'ida bo'lsa, biz M5 time frame'ini kuzatamiz. Aynan o'sha zonani, mana shu zona H4 bo'lsa, M5 ni kuzatib o'tiramiz mana shu zonani. Agar H4 da bo'lsa, M15 ni kuzatib o'tiramiz. Endi kelinglar, kanaldagi zonani ishlaganini bitta test qilib ko'ramiz. Oxirgi bergan zonamiz, adminimiz bergan, oxirgi bergan bizada zonalar qanaqa bo'lgan? Xo'p, juma kungi sizlarga Telegram kanalimda ham bor bu narsa. Zonalarni belgilab chiqdim. Oxirgi ishlagan, lekin Amerika sessiyasida ishlagan ana zonani ko'rsatib beraman. Xo'p, bu yoqda bizada mana 58-68 bizda H4 M15 da qaraymiz. Bu yoqda mana birinchi bizada buy zona bo'lgan. Mana bu yerdan ko'radigan bo'lsak, mana sell zonadan oqib kelgan, buy zona keyingi zonaga borib bergan. Mana bu yoqda ahamiyat beraylik, 68, bu yoqda 76. 80 punkt bu yoqda. Undan keyin yana bizada reaksiya bergan, lekin buzmagan. Mana bu yoqda sell zona, buy zona bo'lgan bu. Yana kelgan, buyga reaksiya bergan, undan keyin yana kelgan, yana buyga reaksiya bergan. Bu yoqda tepada sell zonamiz bo'lgan. Buni yozib o'tirmadim. Sell zonadan yana sellga yurib bergan, sell zonaga mana shunaqa shaklda teggan. Mana tepasiga. Undan keyin yana narx oqqan. Keyin bu bizada buy zona bo'lgan. Buy zona sell zonaga o'zgargan. Sell zona undan keyingi zonaga yurib bergan va hozir mana yana sell zonada o'tiribmiz. Bu sell zonadan yana pastga oqishi mumkin, lekin bu dushanba kuni yoki seshanba kuni analizi emas. Biz har kuni yangi analiz beramiz. Bu yoqda tushunarli qilib sizlarga aytmadim, mana 92 dan 99 gacha zona, 76 dan 85 gacha zona, 68 dan 58 gacha zona, 48 dan 44 gacha zona. Mana bu yoqdan reaksiya olgan, buy zonadan sell zonaga, sell zona buy zonaga o'zgargan, yana sell zona buy zonadan reaksiya berib, yana sell zonaga teggan, sell zona buy zonaga kelgan, buy zona sell zonaga borgan, sell zona buy zonaga o'zgargan, keyin sell zonaga borgan, sell zona yana buy zonaga kelganda reaksiya olib, yana sell zonaga borgan, sell zona yana kelib bergan buy zona bizada bu yerda yana sell zonaga aylandi. Agar bizib ketaversa, o'zgarib ketaveradi. Mana misol tariqasida mana bu yoqda zonamiz bor. Sell zona bu narx kelyapti-da, M15 time frame'da tanasi bilan buzyapti-da, keyingi zonaga boryapti. Keyingi zona mana shu. Mana shu. Bu yoqdan yana reaksiya olyapti-da, yana mana bu zonaga kelsa, uje bu sell zona emas. Bu uje buy zona. Bu yoqdan yana buy ishlaymiz, yana sell kelsa yana. Agar kelib turib, buni ham tanasi bilan buzib qo'ysa, yana sell zonaga o'zgaradi. Tushuntira oldimmi? Azgina tushunib olish qiyin, lekin tushunib olsanglar juda ham ajoyib. Bu boshida sell zona bo'ladi, qachonki tanasini buzib qo'ymagungacha. Tanasi bilan buzib qo'ysa, uje bu buy zonaga o'zgaradi, keyingi sell zonaga boradi. Tushuntira oldimmi? Bu yo'lga narx yetib bormagan bo'lsa, uje sell zonaligicha qoladi. Biz kanalda yozib qo'yamiz, sell zona, buy zona. Agar sell zonani buy zonaga o'zgartirib qo'yadigan bo'lsa, aytilinadi kanalda yoki da o'zingiz ko'rib tursangiz bo'ladi. Bekorga M15, M5 time frame'da ishlaydi deb aytilinmadi. Xo'p, Telegram kanalimda signallar, opisaniyada Telegram kanalimni qoldirib qo'yaman. Ishlatib ko'ringlar. O'zimiz ham har kuni ishlaymiz. O'quvchilarimizga ham xuddi shu narsani tushuntirib beramiz. Faqat biz zonalarni qayerdan topamiz va bundan ham chuqurroq o'rgatamiz darsliklarda. Natija qilib kelayotganlar ko'p. Yaqinda YouTube'ga joylashtiramiz. Aynan MK zonasi bo'yicha kimlar qanaqa natija qilgan, qanaqa foyda qilgan hammasini tushuntirib beramiz. Agar o'qimoqchi bo'lsanglar, opisaniyada menejer lichkasi, XMdan bonus olmoqchi bo'lsanglar, linklar hammasi qo'yilgan. Sizlar bilan MK Samandar kanalida Samandar bo'ldi. Keyingi darslikda ko'rishguncha hammaga rahmat.